qolmoqda. O'ylaymanki, tarkib haqida ham, umuman o'yinda yuz bergan boshqa voqealar, o'yin atrofidagi tafsilotlar haqida ham ulguramiz. Hozir endi madhiyalarni tinglaymiz. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Uzbekistan. Vietnam esa quyidagi futbolchilar bilan harakat qilmoqda. Mana bu hujumni ko'rib olamiz. O'runov to'pga yetib keldi va uzatma amalga oshirdi. Qolganlarni olib qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda hozir Sergeyev Masharipovga, Masharipov esa ortga yetkazdi. Yaxshi davom ettirish mumkin. Olis masofadan zarba yo'llash ham mumkin. Nega endi yo'q? Mana bu havo sharoitida mumkin. Variantlarni qo'llab va maydon tashqarisiga chiqarib yubordim. O'ng qanot Neshmurodov. Ha yo'q, bu Aluqulov. Mana endi Marbekni ko'ryapmiz. Masharipov, ikki raqib futbolchisi, u keyinan uchinchisi ham qo'shildi. Mana chiqishda kvadratdan yaxshi foydalanishyapti O'runov, o'rin almashib olgan futbolchilar. O'runov to'g'riladi, zarba yo'lladi va gol! Oston hammasini hal qilib tashladi bir o'zi. Hisobni ochmoqda. Birinchi zarba, birinchi aniq zarba. Agar bundan avval bitta urinishni istisno qiladigan bo'lsak, uni ham baribir qo'shib qo'yish kerak. Olis masofadan yo'llangandi. Hozir Oston O'runov o'zi uchun noodatiy bo'lgan chap qanotda paydo bo'ldi. Masharipov bilan ular o'rin almashib olishgan, lekin qizig'i Masharipov bu hujumning avvalida adashmasam shu qanotda edi va ham bor. Mana bunday zarba. Chiroyli o'ynadi. Klass ko'rsatildi bu yerda Navbahor futbolchi tomonidan. Juda ham ajoyib tarzda olib o'tdi. Yana bir bor ko'rishimiz mumkin. Mana bunda ikki futbolchini bittada chalg'itdi, keyin esa yana bir yo'ldagi futbolchi qochib qoldi. Yaxshi ham qochdi. Darvozabon esa ojiz edi. Shu to'pni kutayotgani yo'q. Hamrobekov olib qo'yib sherigiga tashlab berdi, yuqorilatib to'p tashladi va mana Sergeyev imkoniyat, zarba yo'lladi, darvozabon qaytardi. Xavf saqlanib turibdi. Alijonov. Yo'q. Yaxshi hujum bo'ldi. Takroran ko'rib olishimiz mumkin. Darvozabon to'g'ri qaror qabul qildi. Chiqib keldi. Ikkinchisida ham xuddi shunday. Alijonovning zarbasi noaniq chiqishiga kirishdi va bu foyda keltirmoqda oxir oqibat. Mana yaxshi pas. Alijonov yana o'sha gol bo'lgan vaziyatni eslatib yuboryapti. Bu safar Masharipov markazda to'p so'rayotganlar bor va Sergeyevdan zarba. Hushtak ham chalindi. Yana yuziga keldi. Nasrullayev boshlab bergandi, keyinchalik sheriklar davom ettirishdi. Mana ko'rib olishimiz mumkin zarbani. Qoida buzildi. Masharipov to'pni olib qo'ydi, sherigiga aniq yetkazmoqda. Skandarov o'zi zarba yo'llaydi va ancha xavfli chiqdi. Bu yog'iga o'yinni zaxiradan kuzatadi. So'nggi vaziyatni yana takroran ko'rib olishimiz mumkin. Skandarovning zarbasi noaniq edi, lekin urinish uchun raqibni darhol bo'shliqqa qarab chiqib kelyapti. Shukurov Otabekdan mana bunday pas olis masofadan zarba yo'llandi, aniq chiqdi. Biroq u yerda ham raqiblar jiddiy emasdi. Mana bu zarba aniq, lekin darvozabon to'pni egallab olmadi. Xato qilishga ko'p majbur etyapmiz. Bu yaxshi. Bosim kuchaygani bu haqiqat. Abduxoliqov, Shuboyev, Jasurning zarbasi uzatmaga aylanib ketdi, lekin ko'p va o'rinli maqtalyapti Abbos Fayzullayev. Endi uni biz qulanadim.
22 rakamda harakat qilyapti Fayzullayev. İçkaride kanottan zarba yollandı Fayzullayev. Chiroyli zarba bergan yok. Uzatma berdi. Gol mu? Yok. E'tibor qaratish mumkin. Yuqorilatib top tashlab berildi ve zarba yollanib hisob o'zgartirilmoqda. Ana shunday. 2-0 ve Husniddin Aliqulov. Şey o'zi uchun odatiy ishni takrorlar deyishimiz mumkin. Faqat noodatiyligi bu yerda uzatma muallifi İskender. Rakibida o'zgarishlar bo'ladi. Mayli, bu biz uchun ko'p ahamiyatli emas. Mana takroran bizga golni namoyish etib berishmoqda. Chakka Sayfiyev yetib boradi albatta va uzatma amalga oshirishga ham ulguradi. Aniq chiqdi. Xavfli vaziyat. Abbos Fayzullayevdan uzatma. Ortga Shukurov qiynildi zarba berish. Chiroyli o'ynadi Shukurov Otabek. Bir-birlarini yaxshi topishyapti Iskandarov. Hatto mana bu tarkib birinchi bo'limda ko'rganimizdan ko'ra quvnoqroq ko'rinmoqda. Fayzullayevning zarbasi sekin chiqib qoldi, kuchsiz chiqib qoldi. Ha bo'ldi, 15 soniya ertaroq buni hushtak chalib, balki tezroq yakunlab uchrashuvni tugatib bermoqda bosh hakam xitoylik. 0-2 g'alaba qozonyapmiz. Oston O'runov hamda demak Husniddin Aliqulovning gollari evaziga mana shu natija qayd etilmoqda. Terma jamoamiz ikki xil tarkib bilan o'ynadi. Srechka Katanis menimcha o'zi istagandek imkoniyatga ega bo'ldi futbolchilarni ko'rib olish uchun. Hali unga savollar ham beriladi o'ylashimcha va keyin xulosalarni o'qib murabbiyniki bilan solishtirib olamiz umum xulosalarni. Hozircha esa men yana bir bor mana shu demak translyatsiyada ish olib borgan hamkasblarimizga minnatdorlik bildiraman. Aytib o'tdik Ufadagilar va keyingi o'yinni o'tkazib yubormang deb qolaman.